Dada, Yo'q. amakimni xotini haydavardi. Ha, endi o'zing ham hunar qilgansan-da, o'g'lim. Ana shuning uchun haydavergan. Dada, doim shuna deysiz. Chiqib gapirsangiz bo'lmaymi? Shapaloqqa tortiveraymi? Sen nimani ham bilarding? Hozir chiqib gapirsam akam meni xafa bo'ladi-yu. Akam yonidagi qarzimni ado etolmayman, bolam. Sendaqa paytimda oyog'im sinib qolgan. Ash paytda qo'shnim to'y qilayotgan edi. To'yga chiqolmay yig'lab o'tirganimda akam sho'rliq yelkasiga mindirib olib chiqib tomosha qildirgan. Yoshligimda bir marta bo'lsa ham ko'timni yuvgan, bolam, yo artgan. Mendek ko'ngli yarim. Do'sting o'lsa, dushmaning o'lsa topiladi. Jigaring, akang, opang, singling o'lsa topilmaydi, o'g'lim, ikki dunyoda. Ko'tardi g'amim. Sendaqa bolalarni deb o'rtasiga tushib nechta.